Assalomu alaykum, Scooters kanali muxlislari. Andijonga sotilib ketdi. Xudo xolasa bugun 40 ta kadi skuter sotishdi indiqlarini. Rabochiy skuterimiz navbatdagi 350 dollar. Qanaqa garantiya, servis ham yo'qlarini yozib beramiz akalar. Ideal holatda, akkumulyatorli stansiyalari ham o'ta tiniq. Undan keyingisi veloskuterimiz 2 million 200 mingga bartar qilib yuboramiz. Akkumulyatorlari ham yo'qlar tiniq, bunga garantiya yozib beramiz. Undan keyingisi, xo'p, buni akalar gideta 600 dollarmi 700 dollarmi chiqadi. Buni ular qiziqqanlar uchun egasi nomini tashlayman. Bemalol baraka qilib olasizlar. Sotib berishga olingan. Ya'ni bu skuter bor. Vashitana garantiyalarigacha, akkumulyator garantiyalarigacha yozib beraman. Xullas, narxi 330 dollarga beramiz. Akalar, shunday. 20 ta akkumulyatordan 5 ta qo'yilgan. Undan keyingisi Redline. 5 millionga baraka qilamiz. Ideal holatda. Chug'ildiraylik mana. Hozakalar skuterimiz. 800 dollar, 32 ta akkumulyator, 5 ta joylashgan, 300 dollar bagaj oladi. Cobalt kalit, limonza pastavka, kolonka, zadni, sucha skorost, hamma qo'shimcha jihozlari o'zida bor ekan. Xullas, xayrli skuterimiz 700 dollar. Undan keyin yana 500 kilo oldi, 1250 dollar. 3 g'ildirakli invalidniklar 580 dollardan chiqadi akalar. Keyin yangi model tanka skuter, Tesla skuterimiz oldi orqa jitqistonimiz desi chiqdi. Mana. Oldi orqa. Buni narxi 430 dollar chiqyapti. Oldi hamda orqa jitqistonimizli. 5 20 ta akkumulyatordan qo'yilgan. 50 dan 100 km cho'l yuradi. Tablolari ham. Mashin mana. Niyam bichini tabl. Oldi setga hamda orqa bagaj, egartayda bagajlari bor, motorlari ham yangi model xullas akalar. Kulrang bilan qora svetlar mavjud. Undan keyingisi bizillimiz 200 kubli kubali bu narxi 1200 dollar. Hop, tablo, tilmozlar pastavka, поворотник, signal, fonar, hamma narsasi bor. Hop, undan keyingisi veloskuter. Vaspetdan yengil, skuterdan tez, oldi tortadi. Chuqul orqa pedal skorosti hamda tablolari ham 3 xil skorosda mavjud. Tezlik, kilometr hamma ularni ko'rsatadi. Narxi 350 dollar. Akkumulyatorlari ham mana bor. Zo'r tortadi, razgomlari ham ancha chotkin qaradi. Mana. Shunaqa yangiliklarimiz. Kechgan ham video chiqadi, shoshilamiz.